Muslima ayolning vazifalari. Oxirat kuniga iymon keltirish. Muslima singlim, sizning ortidan boshqa kun kelmaydigan, abadiy rohat yoki abadiy azob diyori bo'lgan oxirgi kun. Qiyomatga iymon keltirishingiz lozim bo'ladi. Bundan tashqari Isrofil alayhissalomning ikkinchi sur chalishidan so'ng barcha o'liklarning qayta tirilishi, qabrlardan yalang'och, yalang oyoq holda chiqib, Robbilari huzurida turishlariga ham ishonmoq lozim. Bu hodisalarning bo'lishi Qur'onda aytib qo'yilgan. Va surga puflandi. Osmonlar u yerda kim bo'lsa, qulab o'ldi. Magar Alloh xohlaganlargina qoldi. So'ngra unga yana bir bor puflandi. Bas, to'satdan ular turib intizor bo'lurlar. Xaloyiq qabrlardan chiqib, Robbul olamining huzurida qo'rquvdan titrab turgan paytda, bu dunyoda qilib yurgan amallari bitilgan sahifalar, nomi amallari keltiriladi. Kimlargadir o'ng tomondan, kimlargadir chap tomondan tutqaziladi. Ammo kimning kitobi o'ng tarafdan berilsa, tezda osongina hisob qilinur va ahli huzuriga xursand holda qaytib borur. Va ammo kimning kitobi orqa tarafdan berilsa, u tezda o'ziga halokatni chaqirur va u qizib turgan do'zaxga kirur. Biz har bir insonning amalini bo'yniga bog'lab qo'yganmiz va qiyomat kuni unga kitob chiqaramizki, u unga ochilgan holda ro'baro bo'lur. Kitobingni o'qi. Bugungi kunda sen o'zingga o'zing hisobchilikka kifoya qilursan, deyilur. Insonlar sahifalarni qo'lga olgach, undagi savob va gunohlarni o'lchash uchun tarozilar o'rnatiladi. U kunda hech kimga zulm qilinmas. Amallar boricha o'lchab, hisob-kitob qilinadi. Bas, kim zarra og'irligida yaxshilik qilsa ham ko'radir va kim zarra og'irligida yomonlik qilsa ham ko'radir. Kimning mezonlari og'ir kelsa bas, ana o'shalar o'zlari najot topguvchilardir. Kimning mezoni yengil kelsa, bas, ana o'shalar o'zlariga ziyon qilibdilar. Jahannamda abadiy qolguvchi bo'libdilar. Yuzlarini olov kuydirur. Ular unda badbashara holda bo'lurlar. Barkamol iymonga ega bo'lish uchun e'tirof etishimiz lozim bo'lgan narsalardan biri Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning katta shafoatlari. Bandalar qiyomatning toqat qilib bo'lmas shiddati oldida g'am tashvish bilan turganda, payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam ular uchun Alloh azza va jalladan shafoat so'raydilar. Undan tashqari farishtalarning, ba'zi solih mu'minlarning ham do'zax ahlini shafoat qilishlari asarlarda vorid bo'lgan. Qiyomat kunining iymon keltirilishi lozim bo'lgan narsalardan biri Havzi Kavsar hisoblanadi. Uning suvi sutdan oq, asaldan shirin, hidi mushkdan xushbo'yroq. Uzunligi va kengligi bir oylik masofaga teng. Undan suv olib ichiladigan idishlari osmondagi yulduzlar qadar ko'p va go'zal. Alloh bizlarni ham Kavsardan bahramand etsin. Undan Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning saodatli ummatlari ichadilar. Bundan keyin hech bir chanqash sezmaslar. Sirot. Bu jahannam uzra tortilgan qildan ingichka, qilichdan o'tkir ip bo'lib, kishilar undan amallariga qarab o'tadilar. Ba'zilar yashin tezligida, ba'zilar shamoldek, ba'zilar otliq kabi, ba'zilar yurib, yugurib va emaklab o'tadilar. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam uning boshida turib tinmasdan Robbim, salomat qil, salomat qil deb munojat qiladilar. Bulardan tashqari mu'mina ayol jannat va do'zaxga, qabr hayotiga ham iymon keltirishi shartki, bu ham mukammal iymonning bir bo'lagi hisoblanadi. Qiyomat kuni Alloh taoloning huzurida yig'ilish. Sirot. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam: "Albatta, sizlar Allohga yalangoyoq, yalang'och, xatna qilinmagan holda yo'liqasizlar", dedilar. Boshqa bir rivoyatda Oyisha roziyallohu anhu aytadilar: "Men erkaklar, ayollar bir-biriga qaramaydilarmi?" deb so'radim. U zot: "Ish ular bunga e'tibor qilishdan ko'ra qattiqroq bo'ladi", dedilar. Ummu Salamo onamizdan rivoyat qilinadi:
Men ularning avratlaricha bir-birimizga qarayveramizmi deb so'radim. U zot sallallohu alayhi va sallam: "Insonlar u kunda qattiq band bo'ladi", dedilar. Atoy ibn Yazid Laysiydan rivoyat qilinadi. Abu Hurayra shunday aytib berdi: "Odamlar: "Ey Allohning rasuli, qiyomat kuni Robbimizni ko'ramizmi?" deyishdi. U zot: "Bulut to'smagan quyoshni ko'rishda bir-biringizga zarar berasizlarmi?" dedilar. "Yo'q, ey Allohning rasuli", deyishdi. "Oy to'lgan tunda oyni ko'rishda bir-biringizga zarar berasizlarmi?" dedilar. "Yo'q, ey Allohning rasuli", deyishdi. "Qiyomat kuni u zotni ana shunday ko'rasiz. Alloh odamlarni to'plab, kim nimaga ibodat qilgan bo'lsa, o'shanga ergashsin", deydi. Quyoshga ibodat qilganlar unga ergashadi. Oyga ibodat qilganlar unga ergashadi. Tog'utlarga ibodat qilganlar ham ularga ergashadi. Va bu ummat o'z ichidagi munofiqlari bilan qoladi. Alloh ularning oldida ular tanimaydigan suratda kelib: "Men Robbingizman", dedi. Ular: "Sendan Allohning panohiga qochamiz. Robbimiz oldimizga kelguncha joyimiz mana shu. Robbimiz oldimizga kelsa uni taniymiz", deyishadi. Alloh ularning oldiga ular taniydigan suratda kelib: "Men Robbingizman", dedi. Ular: "Sen Robbimizsan", deb unga ergashishadi. Jahannam ko'priga qo'yiladi. O'tadiganlarning birinchisi men bo'laman. U kunda rasullarning duosi: "Allohim, salomat saqla, salomat saqla" bo'ladi. Unda sa'don tikanlarga o'xshagan ilgaklar bor. "Sa'donning tikanlarini ko'rganmisiz?" dedilar. "Ha, ey Allohning rasuli", deyishdi. U zot shunday dedilar: "Ular sa'donning tikanlariga o'xshaydi. Biroq ularning naqadar qattiqligini Allohdan boshqasi bilmaydi. Ular odamlarni amallariga qarab ilib qoladi. Ularning orasida o'z amali sababli halok bo'ladigani ham bor. Parchalanib ketib, keyin najot topadigani ham bor. Nihoyat Alloh bandalarining orasida hukm chiqarib bo'lgach: "La ilaha illalloh" deya guvohlik bergan. O'zi do'zaxdan chiqarishni iroda qilganlarni chiqarmoqchi bo'ladi va farishtalarga ularni chiqarishni buyuradi. Ularni sajda izlaridan tanib olishadi. Alloh odam bolasidagi sajda izini yeyishni do'zaxga harom qilgan. Xullas, ularni do'zaxdan kuyib qorayib ketgan hollarda chiqarishadi. Ularning ustidan hayot suvi degan suv quyiladi. Ular xuddi sel oqizig'idagi urug' unib chiqqandek unib chiqishadi. Bir kishi yuzi bilan do'zaxga qaragan bo'yi qolib: "Ey Robbim, uning hidi meni zaharlab, alangasi kuydirib tashladi-ku. Yuzimni do'zaxdan burib qo'y", deb Allohga tinmay duo qilaveradi. Shunda u zot: "Senga ato qilsam, boshqasini ham so'raysan", dedi. U: "Yo'q, izzatingga qasamki, boshqasini so'ramayman", dedi. U zot uning yuzini do'zaxdan burib qo'yadi. Shundan keyin u: "Ey Robbim, meni jannatning eshigiga yaqinlashtir", dedi. U zot: "Boshqasini so'ramayman demaganmiding? Holingga voy bo'lsin, odam bolasi. Bunchalar subutsizsan", dedi. U duo qilaveradi. Shunda u zot: "Agar senga buni ham ato qilsam, boshqasini ham so'rarsan", dedi. U: "Yo'q, izzatingga qasamki, boshqasini so'ramayman", deb Allohga boshqa narsa so'ramaslikka ahdu paymon beradi. Alloh uni jannat eshigiga yaqinlashtiradi. U undagi narsalarni ko'rgach, Alloh xohlaganicha jim turadi. Keyin: "Ey Robbim, meni jannatga kirit", deydi. U zot: "Boshqasini so'ramayman demaganmiding? Holingga voy bo'lsin, odam bolasi. Bunchalar subutsizsan", deydi. U: "Ey Robbim, meni yaratganlarning eng baxtiqarosi qilib qo'yma", deydi. U duo qilaveradi. Nihoyat u zot kuladi. Kulgan payt unga kirishga izin beradi. Kirgach unga: "Falon narsalarni tila", deyiladi. U tilaydi. Keyin yana: "Falon narsalarni tila", deyiladi. U tilayveradi. Hatto tilaklari tugab qoladi. Shunda unga: "Bu ham, bu bilan birga yana shuncha ham senga", deydi. Abu Hurayra: "Jannat ahlining eng oxirgi kiradigani o'sha kishidir", dedi.